Arkadaşlar, Slablanma Rahmonov Rustam. Aziz vatandaşlar, video rolik çıkorgandım. Qiynalib qolganlar bo'lsa, menga WhatsApp'ga yozinglar deb. Mana WhatsApp nomeri ko'rib turibsizlar, do'stlar. WhatsApp'ga juda ko'pchilik yozdi. Bunaqangi qiynalib qolgan odamlar ko'pligini bilmagandim. 800 ga yaqin insonlar yozishdi. Do'stlar, shularning ichidan aynan ayollarni, farzandi bor ayollarni tanlab, birinchi mana shu vipuskimizda 10.000 xayriya qiladigan bo'ldik va 10 kishiga 1000 rubldan xos tasha beramiz. Shu bilan bir qatorda do'stlar aytib qo'ymoqchimanki, agar sizlar samostoyatelni xos kimdir ko'rib turib shu videoni o'zingizlar yordam bermoqchi bo'lsangizlar, mana shu WhatsApp nomerimga yozinglar. Biz sizlarga beramiz shu qiynalib qolgan insonlarning kontakt danlisini. Qo'ldan kelguncha balki sizlar kartasiga o'tkazib yordam berarsizlar. Nima uchun aynan kartaga pul o'tkazamiz do'stlar? Birinchidan, produkta qilib ham o'bor berishimiz mumkin edi, lekin hozir Rossiya territoriyasida hamma magazinlar ishlayapti. Produkta olish uchun bemalol o'zlari chiqib, o'ziga kerakli bo'lgan mahsulotlarni olishadi. Masalan, biz guruch, un, yog', shunga o'xshagan narsalarni o'bor bersak-ku, lekin farzandlarga pampers yoki kashas kerak bo'lsa, bu maqsadga muvofiq bo'lmardi. Shuning uchun aynan pul tasha berishdi. Rejalashtirdik va bugungi shu ko'rsatuvimizda 10 kishiga 1000 rubldan pul tasha beramiz do'stlar. Demak, hozir birinchi opa shu ayollardan aytganda ayollardan boshlaydigan bo'ldik va ushbu opaga hozir birinchi 1000 rublimizni o'tkazib beramiz. Birinchi video rolikni ko'ramiz, opaning video roligini, keyin esa pulni o'tkazib beramiz do'stlar. Rahmonatni sizga moddiy tomondan yordam so'rab murojaat qilyapman. Mana hozir karantin tufayli men qo'limda 11 oylik bolam bilan ishsiz uyda qolib ketdim. Hatto shu bolam pitanasi uchun yordam qilsangiz qo'lingizdan kelgancha. Demak, opa karta raqamini tashlagan. Hozir mana period. Demak, karta raqamini kirgizdik opani va 1000 rubl do'stlar mana period qildik. Period bo'lim. Xo'sh, demak, endi ikkinchi opamizni video roligini ko'ramiz va ushbu opamizga ham bolalar uchun 1000 rubl tasha beramiz do'stlar. Mana shu meni bolalarim bo'ladi aka, mana ko'rib turibsiz ahvolimizni. Mana aytgan narsangizni qilyapman aka. Mana shu uchta farzandim bo'ladi. Ijoga chiqmaymiz, ko'chaga. Necha kun bo'ldi, ishga ham bormadim. Shu gaplar oldin ish qilardim. Bozorga chiqib pasuda yuvib bir amallab qilib yurardim. Odamlar sherga o'zbek xalqimiz yordam berardi. Demak, ikkinchi opamizga ham do'stlar 1000 rubl perevod qildik berilgan nomerga. Endi do'stlar, o'zi 3-chi opani ko'rsatamiz farzandlari bilan. Opaga ham hozir 1000 rubl yordam qilamiz. Assalomu alaykum. Mana 3 nafar farzandni o'zim boqyapman. 2 haftacha bo'ldi uyda o'tiribmiz. Ish yo'q, karantin. Hamma narsani yeb ichib tugatib bo'ldik. Pulimiz yo'q. Yordam pulingizdan kelsa yordam bering. Demak do'stlar, video rolikni ham ko'rdinglar. Hozir endi 3-chi opaga ham 1000 rubl tasha beramiz. Mana so'l. O'tdimi yo'q? Ha, o'tdi. Xo'sh, endi 4-chi opaga keldik. Demak, aziz vatandoshlar, hozir endi 4-chi video rolikni ko'ramiz va 4-chi odamga yordam qilamiz 1000 rubl. Assalomu alaykum. Mana men 3-ta farzandlarim. Biz koronavirus bo'lishini bilmagandik. Zapas hali qilmagandik. Zapaslarimiz tugadi. Iltimos yordam berib yuboringlar. Hali o'rgimagandik zapasimizga.
ko'plari. Demak, do'stlar, mana opamizga ham hozir 1000 rubl o'tkazib beramiz. Xo'sh, endi do'stlar, o'zi 4-inchi insonga. Ah, bolar bu. Demak, do'stlar, hozir 4-inchi video rolikni ko'ramiz va 4-inchi insonga ham pul o'tkazib beramiz. Assalomu alaykum, Rustam aka. Mana 4-ta bolam. Shularning onasi bo'laman. Как тебя зовут, сынок? Скажи, дядя. Не балуйся. Скажи. Как тебя зовут? Ката, ката кызым Азизахон. 9 yoshda. Bu kichkinasi Asiya Bonu. 8 oylik. Bunisi Toyirjon 7 yashar. Bunisi Shohinjon 5 yashar. Shularni onasi bo'laman. Iltimos, Rustam aka, bizga yordam bering. Shu kecha sizga yozdim, screenshotlarni tashadim, xo'jayka bilan gaplashib ko'rdingiz akajon o'zingiz. Sizi yordamiz kerak bizga, iltimos yordam bering. Demak do'stlar, video rolikni ko'rdinglar, hozir pul o'tkazib beramiz. Do'stlar, mana yana 1000 rublni perevod qildik. Demak, hozir esa 5-inchi odam bo'lyaptimi? 2 3 4 5 ga o'tkazdik. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Men hozir Sankt-Peterburg shahrining 4-Sovetskiy ulisida yashayman. Hamma joylar yopilgan sababli ishsiz qiynalib qolib ketdim. 1 yosh 8 oylik o'g'lim bor. O'g'limni hozir sadaqa berganman proseshenyaga, zavodga. Lekin uning ham hali kunlik pulini berganim yo'q. Unga ham hozir pul to'lashim kerak. O'zim uyda pitsaniya kvartiradan qiynalib qoldim. O'shanga majbur o'g'limni sadaqa berib qo'yibman. Pitaniya nimasi bo'lgani uchun. Iltimos, sizlarga shuncha murojaat qilyapman, yordam qilsalaring. Uyda qiynalib qoldim. Uyda o'tirganim bilan sabab o'g'lim olib kela olmayman. Unga pitaniyasiga, narsasiga hozir ilojim yo'q, sharoitim yetmaydi. O'shanga iltimos, sizlardan yordam so'rab murojaat qilyapman, yordam qilsalaring. Demak do'stlar, hozir ushbu opaxonga ham pul o'tkazib beramiz. Demak, ushbu opaxonga ham mana 1000 rubl o'tkazyapmiz. Xo'sh, demak, keyingi video rolikni ham ko'ramiz do'stlar va pul o'tkazib beramiz. Mana karantinlar bo'lib, yo'llar yopilib qolganiga juda andakkina produktiga qiynalyapmiz. O'zim gul sexida ishlayman. Hozirgi vaqtda gul sexi ham yopiq. Ishlamayapmiz karantinda. Mana shu yerda, mana shu xonada 4 ayol kishi yashaymiz. Men balon bilan yana 2 opa magazinda ishlayapman. Mana o'g'ilcham 5-sinf sinfda o'qiydi. Mana hozir dars qilyapti. Камера на другую сторону поворачивай. Демак, ушбу опахонга ҳам 1000 рубл. Кейинги видеоролигимиз эса, дўстлар, кейинги видеоролигимизни кўрамиз. Ассалому алайкум, ака. Мана, ака. Мана шунақа. Ne şey yapmış daha olur. Bana ki bugün gel. Fakat şu an maizsiz non neyem yapıp olduk okurken nonu. Fakat uyku bulamadı yaptık önümüz. İş yok.
Eğer doğru düşünseyiz eke, eğer işimiz boşanıp geçse, Xudo xolasa siz yordam tutursayız, biz hem yordam kılamız eke. Kaytarıp taşa varamız. Ben eke siz etken video. Demek uşbu video rolik tiyam kurdum, bolla qiynalat köyünke, uşbu bolla gəyəm pul taşa veramız özlə. Produkta suçu, öt kızamız. Anlaşılır. Demek yani bir opamız çakıl okçası var iken, hozu üç bir video rolik görüyle. Hani üyümüzü aldı. Üyümüzü suda ustalar işle yaptı. Hamma tamam bardak. Bu bardakligi mayli koronavirüs bu galiba bir üyümüzde usta tepasida işle. Bilmadım kvartira aldı egasi. Üyde remontga bergen. Mana bu üyümüz. Mana bu oshxona. Oshxona endi sharoiti bor, Allohga shukr. Nimamasdagi просто karantin sababli qiynalib qoldik. Mana bolalarim dars qiladi, bolalarimni. Men bolalarim ikkita farzandlarim o'z dars qiladi, onlayn orqali dars beryapti. Mana bu kichkina nimamda o'g'ilchamda xonachasi mana 2 oylik yaqinda bo'ladi. Xudo xohlasa iloj bo'lsa yordam beringlar. Demak, do'stlar, hozir ushbu chaqaloq uchun ham 1000 rubl tashlab beramiz. Mana do'stlar. Endi oxirgi kishi, 10-chi kishiga ham video qilib beramiz. Yana bir ayg'o kishi ekanlar, hozir shu ayg'o kishiga ham pul o'tkazib beramiz do'stlar. Endi video rolik ko'ringlar. Assalomu alaykum hammaga. Sizlardan yordam so'rab murojaat qilyapman. Erxotin aka yaqinda Rossiyaga keldik ishlashga. 2 oy bo'ldi kelganimizga. Patent to'xlay olmadik. 5 mayda registratsiyamiz tugaydi. Pulimiz yo'q. Iltimos yordam beringlar. 10-chi kvartira pulimni to'lashim kerak. 12 ming to'lamasam ko'chaga chiqarib qo'yishadi. Qayerga boraman? İşler desek iş yok, karantin, hamanı uyga tıkıp koyuptu. Köçeğe çıksak milse olup kiti yaptı, 5000 süre yaptı biz adam. İltimos yordan birin, singlim bile eri yordan birdi. Ulayam hazır, irhotan ekav işlemay uyda ütürüptü. Yişka, hiç narsamız yok, oç ütürüpmez. İltimos yordan birinler. İş patentimde taklap işga kırıp olay. Kvartira pulimni to'lay. Demak, do'stlar, mana oxirgi video rolikni ham ko'rdinglar. Do'stlar, kameraning zaryadi tugab qoldi, chunki juda ham ko'p biz nomerlar qidirib, Sberbank qidirib, nima qilganimizcha kamera zaryadi o'chib qoldi. Endi telefonda o'layapmiz. Aybga buyurmaysizlar. Oxirgi odamni pulini ham mana do'stlar perevod qildik. Mana. Demak, aziz vatandoshlar, 10 kişiye bana bugünkü ko'rsatuvimizda 10 kişiye pul yubordik. Demek mana shunaqangi tarzda pul yubordik turamiz. Qiynalganlar bo'lsa WhatsApp'ga mana WhatsApp nomerim yuboringlar. Ahvolni ko'rsatib, realni odamlar bo'lsa realni odamlarga yordam qilaylik. Agar kimda-kim yordam bermoqchi bo'lsa, bizga shu o'z hissasini qo'shmoqchi bo'lsa, shu insonlarga yordam berishdi. Bank karta raqamini do'stlar, opisaniyada ham, kommentariyada ham qoldiraman. Bemalol bank karta raqamiga pul tashlasanglar bo'ladi, o'sha pulingizni atchot tarzida ko'rsatib, boshqa odamlarga yuboraman. Agar kimda-kim menga ishonmaydigan bo'lsa, samostoyatelni o'zini puliga o'zi yordam qilmoqchi bo'lsa ham, va men shu WhatsApp nomerimga do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, yozinglar. Men sizlarga shu qiynalgan odamlarni tashlab beraman. O'sha odamlar bilan o'zingizlar bog'lanib, o'zingizlar yordam berasizlar. Demak, do'stlar, kuch birlikda to'g'risini aytsam, juda ham ko'p har xil videolar kelgan, shuning uchun o'zgina o'zimni boshqacha his qilyapman. Buning uchun oldindan uzr. Hammaga xayr. O'ylaymanki, 10 ta odamni ozginagina bo'lsa ham shu shunaqangi kunda yuziga tabassum ulashganimizdan xursandmiz. Sizlarga rahmat, Rustam edi. Kelgusi video roliklarda görüşgünce hayır vatandaşlar. Aman böyle.